Opa, erim menga yaxshi muomala qilmayapti anchadan beri. Yo'g'e. Hozir o'zingiz ham ko'rasiz. Alo. Alo. Qayerdasiz? Tinchlikmi? Nima so'rayapsan? Qayerdaligingizni bilishim kerak-ku. Ishdaman, qayerda bo'lardim? Nechada chiqasiz ishdan? G'alatiroqmisan? Har doim nechada chiqardim ishdan? Opamnikidamanman, olib ketarsiz? Ha, bo'pti, mayli. Bo'pti. Ko'rdingizmi? Singlim, erga bunaqa muomala qilinmaydi. Bunaqa savollar ham berilmaydi. A unda nima deyishim kerak? Qayerdaliglarini, nima qilayotganliklarini bilishim kerak-ku. Hozir ko'rasan, qarab tur. Alo. Alo, assalomu alaykum adasi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom onasi. Rahmat, o'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ishda bo'lsangiz kerak, ko'p vaqtingizni olmayman. Ha, bitta ish qilyotgandim, lekin unaqa muhim emas. Soat nechaga ovqatingiz tayyor bo'lsin? Siz kelishingizga suzib qo'yaman. Soat 7 larga tayyor qilib qo'yaver, orada shomga kirib chiqaman-da. Xo'p bo'ladi. Imkoningiz bo'lsa, vaqtliroq keling. Biz sizni kutamiz. Bo'ldi, xo'p, harakat qilaman. Xo'p, mayli adasi. Ko'rdingmi? Erga to'g'ri savol berishni o'rganish kerak. U bizani o'rtog'imiz emas, erimiz. O'rtog'ingga, opangga, ukangga, ha, qayerdasan deyishing mumkin, lekin erkakka emas. Chunki erkakka tergovchi kerak emas, uni tushunadigan mehribon ayol kerak. San qachon o'zing to'g'irlasang, ering ham senga nisbatan o'zini to'g'irlaydi. Shu gaplarim qulog'ingda qolsin. Ha, tushundim opa. Bo'la qol, unda tezroq ishlarni tugatinglar, mehmonlar kelib qoladi hozir. Xo'p.